Toshkent viloyatining Chotqol, Qurama, Piskom va Ugom tog'lari. Bu yerdagi o'ziga xos tog' tizmalari, noyob hayvonot va o'simlik dunyosi, ko'l va soylar, shifobaxsh giyohlar hamda qulay iqlim hududning ekoturizm yo'nalishida katta salohiyatga ega ekanligidan dalolat. Faqatgina bundan unumli foydalana bilish kerak. Navbatdagi lavhamizda Chorvoq erkin turistik zonasida yangi loyihalarni amalga oshirish yuzasidan xorijlik hamkorlar bilan erishilgan kelishuvlar xususida so'z yuritiladi. Daryolar o'z nomini bilmaydilar. Shu ma'noda diyorimizning havas qilgulik go'zalligi, jozibasi ko'zimizga unchalik ko'rinmasa-da, xorijiy sayyohlarni o'ziga mahliyo etishi chin haqiqat. Chorvoq erkin turistik zonasini rivojlantirish yuzasidan olib borilayotgan sayyoh harakatlar istiqbolli qator investitsiyaviy loyihalarni amalga oshirishni ko'zda tutadi. Shu kunlarda Fransiya davlatidan tashrif buyurgan investorlar bilan viloyat hokimi ishtirokida muloqot bo'lib o'tdi. Unda Bo'stonliq tumanining Chorvoq erkin turistik dam olish hududida sayyohlik infratuzilmasini rivojlantirish borasida yangi loyihalarni amaliyotga joriy etish yuzasidan o'zaro kelishib olindi. Hamkorimiz Fransiyaning Geodie kompaniyasi 20 yildan ortiq tajribaga ega bo'lib, dunyoning ko'plab mamlakatlarida, jumladan Rossiya, Qozog'iston va Ozarbayjonda yirik tog' turistik zonalarni loyihalashtirgan. Delegatsiya rahbari o'z taqdimotida loyiha maqsadlarini tushuntirar ekan, 2017 yil yanvar oyida Chorvoq zonasiga qilgan tashrifi chog'ida ishlab chiqqan xaritasi yordamida barpo etilishi ko'zda tutilgan yangi xizmat ko'rsatish tizimining yaxlit namunasini havola qildi. Kompaniyamiz o'z faoliyatini Fransiyaning Alp tog'larida tashkil etgan. Mamlakatimizning O'zbekistondagi elchixonasi taklifiga binoan Bo'stonliq tumaniga tashrif buyurdik va Chimyon Chorvoq ekoturistik zonasi tog' turizmini rivojlantirish bo'yicha yuqori salohiyatga ega ekanligiga guvoh bo'ldik. Mutaxassislarimiz dastlabki xulosalarni ishlab chiqishdi. Shu asosida bugun biz hamkorligimizning keyingi bosqichlari haqida kengashish uchun keldik. Bu yerda sayyohlik infrastrukturasini qurish va uni boshqarishda o'z tajribalarimizni o'rtoqlashish niyatidamiz. Ularning muhim yana bitta nimasi o'sha Bo'stonliq rayonida yashaydigan odamlarga qo'shimcha ish joylari bo'ladi. Chunki bu yerda bir qator atellar quriladi, magazinlar, o'sha odamlar ishlaydigan har xil inshootlar quriladi. Shularning hammasida o'sha yerdagi mahalliy xalq ishlaydi. Fransiya Moliya vazirligi mutasaddisining delegatsiya tarkibidagi ishtiroki hamkorlik ishlarining jadal olib borilishini ta'minlaydi. Bosh rejada nafaqat qurilish, tizim yaratish nazarda tutilgan, balki yangi infratuzilmani ishga tushirish orqali mahalliy aholini ish bilan ta'minlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan.